Rossiyada yurib O'zbekiston iforni sog'inganlar bormi? Bunday bo'lsa bizni Moskva va Sankt-Peterburgdagi Abu Saxiy magazinimizga tashrif buyuring. U yerda siz o'zingizni O'zbekistonda yurgandek his qilasiz. Rossiyadagi hamyurtlarimiz endilikda eng sifatli va hamyonbop smartfonlarni mingdan ortiq turini ishlab chiqaruvchisidan birinchi qo'l bo'lgan Abu Saxiy do'konidan sotib olish imkoniga ega. Narxlarni bilish uchun esa siz Telegram orqali Abu Saxiy rus kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Manzilni kommentariyada qoldiramiz. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. Ukrainaning meratvorits agentligini xabar berishiga ko'ra, Ukraina Oliy Radasi 18 aprel kuni armiya safiga aprel oyida qo'shilishi mumkin bo'lgan mahbuslar soniga aloqador hujjatni ko'rib chiqishga kirishgan. Ukraina Oliy Radasi Milliy xavfsizlik qo'mitasi kotibi Roman Kostenkani meratvoritsga ma'lum qilishiga ko'ra, Oliy Rada frontga aprel oyida umumiy sonlarda 10 ming mahbusni askar sifatida topshirishni ko'rib chiqmoqda. Bu degani aprelda Ukraina armiyasi safiga 10 ming mahbus ozod qilinib, qo'liga qurol olib qo'shilishi mumkin degan gapdir. Roman Kostenkoga ishonilsa, Oliy Radada may, iyun, iyul oylari uchun frontga safarbar qilinadigan mahbuslar soni yo'q. Aniqrog'i bunday hujjatni o'zi taqdim qilingan emas. Ammo hozir to'g'riroq 18 aprel kungi tajribadan so'ng bu ish ham keng ko'lamda yo'lga qo'yilishi mumkin. Ukraina Oliy Radasi Milliy xavfsizlik qo'mitasi kotibi Roman Kostenko bergan ma'lumotga ishonilsa, hozircha Kiyev 10 ming mahbusni Ukrainaning 5 ta hududida joylashgan qamoqxonadan to'plashni maqsad qilgan va bu tajriba may, iyun, iyul oylarida agar natija bersa, jadal suratda tatbiq qilinadi. Meratvorisning Ukraina hukumatining mazkur qaroriga izohiga ko'ra, bu nafaqat armiyani, balki mamlakatni o'zini jiddiy xavf ostida qoldiradi. Boisi Oliy Radaga taqdim qilingan 10 ming mahbusni ruhiyatini va ularni aslida nimalarga qodirligini hech kim o'rganib chiqqan emas. Sababi ayni paytda bunga vaqt yo'q. Xabaringiz bo'lsa, sal oldinroq Qo'shma Shtatlar hukumatini Amerika hududidagi qamoqxonalardan Kolumbiya va Meksikalik mahbuslarni ozod qilib, Ukrainaga jo'natishiga aloqador axborot tarqalgan edi. Kiyev ham ko'rib turganingizday, Amerika Qo'shma Shtatlari tajribasini o'zida sinab ko'rishga jiddiy kirishdi. Endi 17 aprel kuni Vashingtonda Moskvaga nisbatan qo'yilgan talabga to'xtalamiz. E'tiborli bo'ling. Wall Street Journal agentligi axborotiga ko'ra 17 aprel kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining poytaxti Vashingtonda katta yettilik davlatlari moliya vazirlarining yig'ilishi bo'lib o'tdi. Rossiyaning muzlatilgan aktivlaridan tushgan daromadlarni yashin tezligida Ukrainaga yetkazib berishga bag'ishlangan mazkur yig'ilish yakunida katta yettilik davlatlari Kremlga talab qo'ydi. Unga ko'ra, Rossiya o'zining muzlatilgan aktivlarini qaytarishni istasa, urush tugagandan keyin albatta Ukrainaga harbiy operatsiya davomida keltirilgan zararni 100% qoplab berish kerak bo'ladi. Aks holda Moskvaning muzlatilgan aktivlari aysbergga aylanib ketadi. To'g'rirog'i ular muzlatilgancha qoladi va tabiiyki, Moskvaga hech qachon qaytarilmaydi. Wall Street Journalga ishonilsa, katta yettilik davlatlari Rossiyaning o'zini aybi bilan uni pullarini olib qo'yish strategiyasiga o'tdi. Bunda Ukraina urushi yakun topgandan so'ng g'arb davlatlari Moskvaga Ukrainaga keltirilgan zararni to'lash talabini yana bir bor qo'yadi. Hech ikkilanmasdan aytish mumkinki, Moskva bu talabni rad qiladi. Keyin esa Vashington boshliq uni malaylari Kremlni pullari evaziga Ukrainani qayta tiklash to'g'risida xalqaro konferensiya chaqiradi va unda Rossiyaning pullarini taqdiri hal qilinadi. Bilmaganlar uchun eslatma, Qo'shma Shtatlar moliya vaziri Janet Yellen urush boshlangan paytda hozir aytilgan strategiyani dunyoga taklif qilgan edi va uning taklifi mana qabul qilindi. Endi qani adolat va qani haqiqat deb nomlangan axborotga o'tamiz. Britaniyaning Bloomberg agentligini yuqori kayfiyat bilan xabar berishicha, 18 aprel kuni Yevropa Ittifoqi oradan 4 kun o'tib, Eronni Isroilga qarshi javob zarbalarini qoralab bayonot berdi. Ursula von der Leyen aytishicha, Eron 13 apreldan 14 aprelga o'tar kechasi Isroilga nisbatan terroristik harakat qildi va Tehron endi qilgan bu ishi uchun sanksiya
jinoyatlar orqali jazoga tortiladi. Ammo Ursula bilan Borrell boshlig'i Yevropa ittifoqi unutmang, Isroilni Eronni Suriya poytaxti Damashqdagi elchixonasiga bergan zarbasidan keyin Isroilni qoralamagandi. Uni faqat Yevropa ittifoqiga a'zo sanoqli mamlakatlargina tanqid qilgandi xolos. Eron javob berganda esa Tehron bir pasta terrorchiga aylandi. Endi Ursulaga savol. Isroil zarba berganda Yevropa ittifoqi tarqalib ketganmidi yoki Yevropani o'sha kuni ko'zlari ko'rish qobiliyatini yo'qotganmidi? Qani tenglik? Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.